Hozirgi paytda eng so'nggi chiqqan model Redmi Note 12 modelini mijozimizga beryapmiz. Mana yaxshi kunlar ishlatgan aka. Qora rangidan beryapmiz. Bu smartfon uchun 1 yillik rasmiy kafolat beramiz akajon. Xudo xolasa. Yaxshi kunlar ishlating. Buyurni asq qilsan aka. Sog' bo'linglar, katta rahmat. Telefonimizda komplektida original adapter pitani 33 vatli va original uziga mos kabeli chiqadi. Va chexoli ham bor komplektida. Chexolni ochib ko'rsataman sizlarga. Bu chexolda mana rukavetka qog'ozlari. Chexol sarg'ayib ketmaydi, har doim tiniq turadi, mana ko'ringlar. Juda mustahkam, pishiq narsa. Mundat ko'ramiz mana. Telefonda ekran qismida zavodsko plyonkasi bo'ladi va mana taydi gnezdoskacha yopib beradi. Chexol qaranglar, qanaqa chiroyli turibdi. Bu ham o'ziga yarashib turadi, xudo xolasa. Ekrani 120 Hz'li AMOLED display bilan jihozlangan, nihoyatda yorqin, tiniq ekran bilan jihozlangan, Corning Gorilla Glass bilan himoyalangan, nihoyatda mustahkam ekran bilan jihozlangan smartfonimiz. Android sistemasi MIUI 14 bilan jihozlangan, protsessor Snapdragon 6 nanometrli protsessor bilan jihozlangan. Bu tejamkor, nihoyatda quvvatli, kuchli protsessor hisoblanadi. Telefonimiz batareyasi 5000 amperli quvvatli batareya bilan jihozlangan, 33 vatli o'chin bistir zaryadka bilan juda ham tez zaryadlanadi va 1 kun davomida bemalol ishlash imkonini yaratib beradi. 50 megapiksellik tiniq kameralari bilan har qanday detalni uzoq sanamaydi. Nihoyatda tiniq, aniq suratga olish uchun mo'ljallangan bu tiniq kameralari xudo xolasa ancha-muncha telefon bilan raqobatlasha oladi. Xudo xolasa telefonimiz kuchli operativga, katta hajmli xotira, 6 GB operativga, 128 GB xotiraga ega. Har bir telefonda bor otpechatka yon tarafida joylashtirilgan. Bu esa bir teginish bilan nihoyatda tez ochiladi. Yuzga ochirish funksiyalari ham bor. Xullas sizga kerakli bo'lgan barcha imkoniyatdan bu telefonda bemalol foydalanish uchun imkon yaratib beradi va bu telefon atroflari qirrali dizaynda ishlangani, qo'lda elegantli turadi, orqasi mattiv ishlangani har doim yangi telefonga o'xshab turishiga imkon beradi. Telefonimiz mana ko'rishlar mumkin, hamma jihatdan mukammal bu smartfonni, juda ham qulay narxlarda House Mobile magazinlaridan xarid qilishingiz mumkin. Bemalol buyurtma beringlar, butun O'zbekiston bo'ylab mutlaqo tez bepul yetkazib beramiz.